Assalamu aleyküm. Aziz tamaşabinler. Bugünkü günde Özbekistan'da halk tababatı etibar yine de küçüldü. Yani Özbekistan'ı boy tabiatından akılana faydalanan halde türlü hıl faydalı azıqaqat koşulmaları, doğru vasiteleri yaratışken bizi tanıklı alımlarımız, tecrübeli alımlarımız güzel katkı girişler. Aynısı bana bu koronavirüs balasından keyin Özbekistan'da bu arada alımlarımızın faalliği anca küçüldü. Bana benim suhbatdaşım, kimya fanları doktoru, profesör, Latviya-Özbekistan Koşma Karxanasının baş direktörü Rustamjon Nuriddinov katnaşı yaptı. Bana Rustamjon bugünkü günde şu koronavirüske karşı organizm, adam organizmi immunitetini aşırış borası da Özbekistan'da ösadigan ösümlükler asasında alıp barılıyatken işler hakkında bir kıskaca toplarsınız. Merhaba. Merhaba. Selamun aleyküm. Avvalambor hammani hozirgi paytda qaytadan ta'kidlash shart emas, koronavirus nimaligi haqida, qanday asoratlarga olib kelyapti, qanchalik xavfli, butun dunyo xalqi shu jumladan O'zbekiston xalqi ham o'zini hayot tarzida ko'rib ulgurib bo'ldik. Endi hozirgi paytda butun dunyoda shu koronavirusga qarshi kurashish, buni yo'q qilish yoki bo'lmasa koronavirusga qarshi vositalar yaratish haqida juda ham katta to'xtovsiz ishlar olib borilyapti. Shu jumladan biz ham O'zbekistonda mutaxassislar, mana domla professor Askarov bilan o'zaro hamkorlikda ishlar boshlaganmiz, ilmiy asoslangan ishlar. Endi buni o'tgan yilda boshlangan ish, demak, viruslarga qarshi profilaktika vositasi yaratish haqida aniq tema asosida, aniq yo'nalish bo'yicha dasturlik amaliyot bo'ldi. Bu juda ham jiddiy muammo bo'lgani uchun biz bu yo'nalishda xalqaro olimlar guruhini tashkil qildik. O'zingiz bor. Mana domla Askarovdan, Ibrohimjon Rahmonovichdan tashqari Latviya Fanlar Akademiyasining prezidenti, kimyo fanlar doktori akademik Ivar Kalinich bor. Undan tashqari kanadalik olim, Toronto universitetining professor Polyak bor. Endi qanday aloqasi bor degan bularni, qanday aloqasi bor bu ishga yoki bu olimlarda deganiga qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, men 20 yildan ko'proq 20 yil davomida Latviya Fanlar Akademiyasi organik sintezda ishlaganman. U nomlari zikr etilgan olimlar hozirgi paytda medisina kimyosi bo'yicha dunyoning eng yetuk olimlari hisoblanadi, taniqli olimlar hisoblanadi. Ular meni hamkasblarim. Biz birgalashib bir laboratoriyada 15 yildan ortiq davomida ishlaganmiz. Endi hozirgi paytdagi aniq bir to'xtamga keladigan bo'lsak, koronavirus haqida. Xo'p, koronavirus o'zi nima? Buni bir tomondan qarasangiz, biz oddiy narsaga o'xshaydi. Oddiy xavfli emas bemalol. Ikkinchi tomondan bo'lganda o'ta darajada vahimalik, natijalar yaxshi bo'lmadi. Mana butun dunyo mamlakatlarini aholisini nima deydi, xavotirga solib kelmoqda shu paytgacha. Dunyoning ekonomikasi, iqtisodiyoti pasayib ketdi va hokazo va hokazo. Endi buni koronavirusda paydo bo'lishi haqida har xil gap so'zlar bor, uni chetlab o'tamiz. Qisman aytganda bitta narsani, bu ilmiy jihatdan asoslangan faktni ta'kidlash kerak. Bu hozirgi paytda COVID-2 deyiladi. Koronavirus o'zi. COVID-19 bu kasallik. Bundan narsasi kelayotgan kasallik. 19-yilda boshlangan bo'lsa, bir yil davomida mana 20-yilda ketdi. Bu hozirgi paytda aniqlangan, isbotlangan narsa, sun'iy ravishda yaratilgan virus. Sun'iy. Tabiiy holat emas. Endi hozirgi paytda mana mutantlari kelyapti, boshqa gap unda emas. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, har qanaqangi xavf bo'lishidan qat'iy nazar, birinchi navbatda biz o'zimiz
başqalarga yordamiga yoki nimasiga qilmasdan o'zimizni imkoniyatimiz darajasida harakat qilishimiz kerak doimiy ravishda. Masalan, chetdan dorilar sotib olish mumkin, chetdan qurol sotib olish mumkin, boshqa, lekin o'zimizni potensial, o'zimizni imkoniyatdan foydalanmasdan turib, bu holat agarda davom etadigan bo'lsa, iqtisodiyotga ham, odam ma'naviyatimizga ham, obro' e'tiborimizga ham anchagina shikast keltiradi. Endi mana shu sohada qisqa qilib aytiladigan bo'lsa, mana biz bir yil davomida koronavirusga qarshi, aynan COVID-19 ga qarshi kelgan asosiy agenda viruslar profilaktikasi uchun tabiiy vositalar yaratish dasturini birinchi qismi ijobiy yakunlandi. Buning uchun hozir bemalol bir-birimizni tabriklasak bo'laveradi. Ya'ni bunda shunday qildikki, birinchi navbatda qanday qilinyapti? Hozirgi paytda odatda mana hamma maska taqib yuribdi, dezinfeksiya qilindi, yoki bo'lmasa aholida bozordami, maktabdami, ko'cha-ko'yda umumiy bo'lganda masofani saqlash kerak. Shunga o'xshagan ehtiyot choralari qon-qonimizga singib ketdi. Bu borada O'zbekistonda O'zbekiston hukumati yurtboshimiz tomonidan juda katta ishlar amalga oshirildi. Albatta. Shuning uchun ham bizning aholimizni bu borada himoya qilindi deb bemalol ayta olamiz. Endi shu O'zbekistonda o'zini tabiiy boyliklardan foydalangan holda odam biz shunday xulosa keldikki, kasallikni yuqtirmaslik uchun, yuqqan kasallikni odamda rivojlanmasligi uchun inson organizmining immunitetini oshirish kerak ekan. Immunitetni oshirish uchun tabiiy vositalar yordamida yangi oziq-ovqat qo'shilmalari yaratildi. O'sha oziq-ovqat yaratilgan oziq-ovqat qo'shilmalarini tarkibi haqida, yaratilgan oziq-ovqat qo'shilmalari odam organizmiga nima berishi haqida qisqacha to'xtalsangiz. Yaxshi. Qisqasi bu yerda dastur aniq bo'lgani uchun birinchi navbatda nima qildik? Oilaviy himoya. Individual himoya, shaxsiy himoya deyiladi. Masalan, studentlar olish mumkin, chetdan kelganlar olish mumkin. Hamda yosh bolalarniki, bog'cha yoshidagilar. Shunga qarab turib, biz to'rt xil dori vositasi, to'rt xil yo'nalishda ishladik-da, to'rt xil vositani yaratildi. Oziq-ovqat qo'shilmasi. Oziq-ovqat qo'shilmasi sifatida. Bu birinchidan hammasi tabiiy o'simliklar. Mana qarab turing. O'zimizda oladigan zanjabilni oldik, bitta faqat chetdan olingan kurkuma, endi kurkumani chetdan olinadi. Butun juda ham mashhur. Koloradigan bo'lsa o'zimizni namatak qizilmiya konsentrat albatta sarusof piyozni konsentrati olingan sedena qora sedena konsentrati olingan undan tashqari albatta rutin qo'shildi vitamin P hamda askorbin kislotasi qo'shilgan umuman olganda 7-dan 10 taga qadar o'simliklar ishlatilgan shu jumladan faqatgina bitta narsa bor gialuron kislotasi bu ham odam organizmidagi bor narsa sun'iy emas gialuron kislotasi qo'shilganda bu yerdagi tarkibiy moddalarda xususiyati anchagina juda ham yuqori ko'tariladi shu masalada ongli ravishda ilmiy asosdan qilingan. Endi bitta gap aytilgan. Har qanday kasallikni oldini olishgan davolashga nisbatan uni oldini olish ma'qul. Bizniki mana hozirgi paytda qo'llanib kelayotgan usullarga, metodlarga qarama-qarshi joyi yo'q. Buni to'ldiradi xolos. Biz o'zimizni yo'nalish bo'yicha, bo'lmasa o'zimizni nima strategiyamiz bo'yicha boshladik-da. Mana qarang, virus o'zi aslini olganda juda ham odam organizmiga kirmasdan turib, hujayraga kirmasdan turib hech qanday xavfli joyi yo'q. Viruslarda soni shu paytgacha hech kim hisoblab ko'rgani yo'q. Inson nechta odam bo'lsa unga nisbatan ko'proq virus bor. Har qanday o'simlikda, har qanday jonivorda, akula deysizmi, qush deysizmi, baliq deymizmi, maymunmi, hammasini o'ziga xos viruslar bor. Masalan, odamda virus mana olaylik, grippda aniqlanganiga hozir 100 yil bo'ldi, 19-yil yilda bo'lgan. Undan xabaringiz bor mana ispan virusi deyilgan 50 million odamni qirilishiga olib kelingan, shunaqa tarixda bo'lgan narsa.
unga qarshi vositalar yaratildi. Yana bitta tomoni mana hozirgacha keladigan bo'lsa, virus, gripp, bizda virus deganda ko'proq gripp tushunib, gripp virusi shu. Undan tashqari poliomiyelit bor, shol bo'ladigan virus yoki bo'lmasa onkoviruslar aniqlangan. Onkoviruslar masalan ko'krak bezi saratonini onkovirusga kelib chiqaradi 3% bu hisoblangan. Shuning uchun nima bo'lgan taqdirda virus deyilganda juda ham ko'plab sondagi mikroorganizmlar tushuniladi. Ikkinchi tomonda virus hali buni fanda haligacha ham oxirigacha bir to'xtamga kelingani yo'q. Bu organizm deyish ham jonlimi jonsiz deyish ham kiritilmaydi. Aniqlik kiritilmagan hozirgacha. Organizmga kirgunga qadar jonsiz, organizmga kirgandan keyingina funksiyasini boshlaydi xolos. Shuni hisobiga olganda, mana qarang, virus kelyapti, COVID-19 deb endi ommani ishda bo'lib ketgan. Kelyapti. Yosh bolami, yosh katta odammi, ko'chada ketyapti, boshqa havo orqali kiryapti. Endi bu yerda nima bo'ladi? Bir narsaga qarshi kurashish uchun yoki bir hodisaga kurashish uchun uni nimaligini biz bilishimiz kerak. Bu birinchidan. Ikkinchidan nozik joyini bilishimiz kerak. Ikki. Mana virus keldi, misol uchun COVID deyiladigan bo'lsak, organizmda hujayraga kirish uchun bu hujayraga kirishi bevosita kira olmaydi. Bu hozirgi paytda COVID aniqlangan 51 ta aminokislotadan tuzilgan oqsil moddasi. Oqsil moddasi bu yerda bu tashqari qismi lipidlar bilan o'ralgan holatdagi organik modda. Endi mana tasavvur qilaylikda olma. Olmani ichiga qurt kirishi uchun yemirib turib kiradi. Xuddi shunga o'xshab turib har qanaqangi hujayrada o'simlik hujayrasida ham odamda ham hayvonda ham hujayrani qobig'i bo'ladi. U qobig'dan virus bemalol kira olmaydi. Mana bu yerda ferment modda chiqaradi-da, undan keyin uni qobig'ini yemirib ichkariga kiradi. Ichkariga kirgandan keyin bu virusda modda almashish xususiyati yo'q, energiya almashish xususiyati yo'q. Shuning uchun jonli organizmlardan farq qiladi. Organizmga ichiga kirgandan keyin, hujayrani ichiga kirgandan keyin bu yerda aminokislotalar bor, hamma minerallar bo'lgani uchun o'zini xuddi mana kserokopiyaga o'xshab turib, kopiyalab shunaqa qilib ko'payadi. Yani uni ko'payishi juda ham tez bo'ladi. Misol uchun, poliomiyelit viruslarni oladigan bo'lsak, 1 soatda 1 milliard donagacha ko'payadi. Shunaqangi holat. Lekin bu ichkariga kirmagan uchun buni hech qanaqa xavfi yo'q. Shuning uchun endi ichkariga kirib olish uchun 72 soat vaqt kerak bo'ladi. Bu degani 3 sutka. Demak, 3 sutka davomida organizmning immuniteti tiklangan bo'ladigan bo'lsa, virus umuman yo'qolmaydi. Biz xuddi shu masalani amalga oshirdik. Bu yerdagi mana latviyalik, kanadalik hamkorlarimiz yordamida ular ilmiy jihatdan Rossiyam ilmiy adabiyotlarni boshqalarni ko'rib turib tavsiya qilishdi. P vitamini bor. Rutin agar rutin moddasi bo'ladigan bo'lsa, virus chiqaradigan fermentlarni blokirovka qilar ekan. Mana endi yaqindagina bo'ldi, bor yo'q 1-2 hafta ichida bo'ldi. Amerikalik olimlar aytibdi, melatonin bor, domlar biladi. Melatonin o'pkada vujudga keladigan oqsil moddasi. O'sha melatonin hisobiga koronavirusni blokirovka qilar ekan, xuddi rutinga o'xshash. Shuning uchun mana ommaviy, massaviy yuqqan taqdirda kimlardir oyoqda o'tkazvoryapti, kimlargadir umuman ta'sir qilmayapti. Shu melatoninning ko'p kamligiga qarab turib, deyapti bu braziliyalik, amerikalik olimlar yaqindagina aytgan gaplari. Keyin yana aytilgan mana matbuotda ham bo'ldi. Bizda dedi shu mana buni aytmasa bo'lmaydi. Qizil miyan tarkibida glitserizli kislota deyilgan tabiiy kislota bor. Mana shuni endi yakunda yaqinda germaniyalik olimlar shov-shuv qilyaptiki, bu tabiiy holatdagi vosita bu koronavirusni yo'lini to'sar ekan deb. Vaholanki domlani 15 yil bo'ldimi, 20 yilmi ustoz? 20 yil bo'ldi. 20 yil. Glitserizin kislotasini ajratib olib, glitserizin kislotasi asosida qator biologik oziq-ovqat qo'shimchalari yaratganmiz. Endi mana hozir 15 yil o'tib, germaniyalik olimlar glitserizin kislotasini biologik faolligi haqida shov-shuv ko'taryapti. Bu to'g'ri gap. Lekin bu yerda shuni aytish kerakki, glitserizin kislotasi bizda o'sadigan qizil miya tarkibida juda ko'p miqdorda bor. Hatto o'sha qizil miyaning ekstraktiga chet eldan juda ko'p xaridorlar chiqadi. Mana shuning uchun biz o'sha aynan shu glitserizin kislotasini
Özbekistan'da özledigen kızılmiye terkibindeki gliserizin kisletesini üç bu yaratılgen yenge azvakat koşumaları terkibine koşkanımız. Bu, organizm immunitetini aşırış evaziye harkanday keseliyden himaye kıladı. Ne fakat koronavirüsten, başka virüslü kesellilerden himaye kıladı. Şuna düşkerek ki, virüske karşı darlar var. Lekin virüstü aldığını aladigen, virüske karşı aldığından himaye vasıtası bolaladigen azvakat koşulmaları her yerde yaratılmagan dünya mıkıyası, Özbekistan'da bas, dünya mıkıyası. Mana şu noktaya nazardan, mana bu biz taklif qilayotgan yangi oziq-ovqat qo'shilmalari inson organizmini immunitetini oshirish evaziga, inson organizmini himoya quvvatini kuchaytirish evaziga kasallikni yuqtirmasligi. Kasallik yuqqan taqdirda ham organizmda uni rivojlanmasligini oldini oladi. Bu borada O'zbekistonda, ayniqsa xalq O'zbekiston tabobat akademiyasida juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Mana biz O'zbekiston tabobat akademiyasi jamoatchilik tashkiloti, unda 20 dan ortiq fan doktorlari, professorlar xizmat qilishadi. Hamkorlikda, birgalikda mana shunday dunyo miqyosida shov-shuvga sabab bo'la oladigan yangi oziq-ovqat qo'shilmalari yaratildiki, bu o'zbek birinchi navbatda O'zbekiston xalqini organizmini himoya quvvatini kuchaytiradi. Ular arzon, juda qimmat emas. Hozirgi paytda chet eldan har dollar mavjud. Bunga chet elga eksport qilish imkoniyatlari yaratilyapti. Mana birinchi navbatda Rossiya, boshqa bir qator davlatlardan har dollar mavjud. Biz endi bularni endi ishlab chiqaramiz. Xudo xolasa, ishlab chiqarganimizdan keyin birinchi O'zbekiston xalqini, keyingi navbatda chet davlatlardagi har dollarni organizmini himoya quvvatini oshirish evaziga koronavirus va boshqa viruslardan saqlash imkoniyati yaratiladi. Men o'ylaymanki, bu olamshumul ahamiyatga ega bo'lgan voqea. Bu bilan biz faxrlanamiz. Bu bilan biz O'zbekistonda o'sadigan mevalarimizni, O'zbekistonda o'sadigan o'simliklarimizni boy tarkibidan oqilona foydalanamiz degan umiddaman. Bu borada mana bizni hurmatli tabiblarimiz olib borayotgan ishlarda ham bir salmog'iga yetkazish, kelajakda ulardan oqilona foydalanishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Mana bugungi kunda Xalq tabobati plus jurnali chiqyapti. Xalq tabobati plus jurnalda mana shunday yutuqlar haqida muntazam aytib boriladi. Mana bu borada jigar sirrozi kasalligini yoki saraton profilaktikasi to'g'risidagi gaplar juda qiziq holatda berilgan. Tabiiy asalni qalbakilashtirish, uni oldini olish haqidagi ishlar to'g'risida qiziqarli materiallar chop etiladi. Amerika olimlari bundan bir necha yillar avval amigdalin degan moddani ixtiro qilishgan. Lekin o'zlari foydalanisha olmagan. Biz O'zbekistonda o'sadigan bir qator o'simliklar tarkibida, masalan, achchiq bodom tarkibida yoki aytaylik, o'sha shaftoli guli tarkibida o'sha amigdalin moddasi borligi va ana shu mevalar yordamida rakka qarshi oziq-ovqat qo'shimlari yaratish borasida ilmiy tadqiqotlar olib borilyapti. Shuning uchun biz O'zbekistondek tabiati boy mamlakatda, O'zbekistondek ulug' davlatda yashayotganligimiz bilan faxrlanamiz va kelajakda bunday muammolarni hal qilishda O'zbekiston tabiatidan keng foydalanamiz degan umiddamiz. Davlatda bu yerda bir aholi o'rtasida albatta qiziqish bor. Ozgina aniqlik kiritib ketishimizga to'g'ri keladi. Marhamat. Mana misol uchun biz tayyorlagan antivir. Ismini aytaveraman, reklama uchun emas, yetkazib qo'yish uchun aytilyapti. Shuning uchun mana antivir fito choyi. Bu yerda 10 dona paketda bor. 10 dona paketda bor. Shuni bitta paketni o'zi choy qilib holatida bo'ladigan bo'lsa, mana o'zingiz ham tajribada ko'ryapsiz, choy qilib bo'lgandan keyin 4 ta odamga yetadi. Bitta oilaga demak yetadi. 10 kun davomida bo'ladigan bo'lsa, shu oila a'zolarining birortasi xohlasa ham bu virusni yuqtira olmaydi. Sababi buni tarkibidagi moddalar shundaqangi tabiiy moddalar tanlanganki, birinchi o'rinda mikroelementlar bor, immunitetni tiklansa, ikkinchi o'rinda mikrogrammlar hisobda antivirus xususiyatiga ega bo'lgan shunaqa moddalar bor: glitserizin kislota, kurkumin va hokazo. Bu degan so'z organizmda bo'lib turgan mobodo ichkariga kirgan taqdirda ham rivojlanmaydi. Virus o'ladi. Virus o'lib hisobga nima bo'ladi? Antitela hosil bo'ladi. Bunda vaksinatsiya qilishda imkon keragi yo'q bo'ladi, ehtiyoj qolmaydi. Bu endi oilaviy oson bo'lishi uchun ham arzon, ham oson, ham qulay bor.
Doğru mu? Tane kulüp. Mani yanda bir de en kızıga mani antikavir var, askaravir var mani. İki de turdaki bunlar kapsula halatte görüldüğüm bosa. Mani şuna kanki 30 da kapsula bol yaptı. 30 da ana kapsulanı 15 gün devamında misal için pandemiye payda olduğum bosa. Bir günde, beş gün üçteden, beş gün ikteden, beş gün biteden. Bu oldu, şunu öz yeterli. Yok ki bu olmasa, 15 gün devamında iki donadan içip koyardık. Hamması ısımlı asaslı yeri. Hiç kanakage aytelik aksil tasarı yok. Manaşı bulan organizm toğla aytelik yeterli derecede özünü kimaya kılabiladı. Kendi virüs buluşundan katı nazar. Yandı, bir de cüdeyem kızgınarsa var. Mana çetten keliyekkenler var. Çetke ketekkeler var. Bu fakat yine Özbekistan'da emas. Bütün dünyada mı? Rusya'ya varamız mı? Amerika'ya varladı mı? Avrupa'ya varladı mı? Birinci nöbette tekşirip durup, ondan kige. Bana ne bakıyorum bunlar? Ekspres analizler var hazır. Ekspres analiz arkayı tekşirip gördü mü? Yok mu? Bana şundan bir paçka verip koyduğunda, bir kutu verip koyduğunda, bu oldu. Üç araydı da bir malal içe dükkan olsa, bu oldu. Şu bilen bu oldu. Bu ham arzan bol yaptı. Cüdeyem katta iktisadi. Ham psikolojik diyoruz mu? Hamat o mundan cüdeyen faydım. Virda askaravir bulan, askaravir, antikavir, ikalası yaratılgen, tayarlandı. Bunlar da terkibi birbirinden farklıladı. Çünkü instruksiyası yazıladı elbette. Sebabı yaşıya karab durup, mesela kimdir yuhturdu da destlapki xolatı, kimdir ki yoshga, jinsiga, ayol yoki bo'lmasa yosh katta erkak kishi, yoshlar yoki yosh bolalar shunga qarab turib tarkibi o'zgartirilgan holatda universal holatda hamma yoshdagilar qamrab olindi bu yer bilan. Endi ikkinchisi men bu yerga olib kelmadim. Yosh go'daylarimiz uchun, bog'cha bolalarimiz uchun deylik, ularga sirop holatida shirin bir algi asal beradigan noni sharbati bor, noni antivir degan, uni tayyorladik, hozir ro'yxatdan o'tishdi oxirgi nuqtasida turibdi. Bu degan so'z, demak, bog'cha bolalarimiz uchun bor, maktab o'quvchilarimiz uchun bor, studentlarimiz uchun, yosh kattalar uchun hamda oilaviy qo'llanish uchun shunaqangi vositalar yaratildi. Yana bir bor o'sha domlaning gapini takrorlashdan men qilmayman. Bu yaratilgan mahsulotlar uchun hozir xalqaro patent tayyorlanyapti. Bu naqa mahsulotlar hali dunyoda mavjud emas. Bo'lgan taqdirda ham yaqin atrofda bunaqa bo'lmaydi, chunki bu yerda maxsus texnologiya foydalanilgan. Buni juda ham kam odamlar biladi. Maqsadlik buni natijasida bu texnologiya natijasida tarkibiy moddalarni aktivligi deymiz mi? Faolligi 10 barobardan 20 barobargacha oshib ketdi. Bu shuning uchun yaxshi. Endi quruq gap bo'lmasligi uchun mana o'tgan hafta Rossiyaning delegatsiyasi keldi. Innovatsiya vazirligi bilan uchrashuv bo'ldi. Farmatsevtlar keldi. Mana shu yerda farmatsevtlarga qatnashganda biz mana shu mahsulotlar biz vakilimiz tomonidan qisqacha ta'lim. Hamma ish qolib ketib turib, faqat shunga qiziqish boshlayapti. Başkalar kop ketti. Kızık. O da numaralar, namunlar verdik, op ketişti. Cüdayam, ciddi kampanya. Yani Rusya, yani ikinci tomunda hazır. Rusya, Kazakistan, Türkiye, İran, vahakiz vahakiz. Hatta ki Amerikanın özü ki gün Kanada'nın özü de hazır işket yaptı. Çünkü bu dünyada hazır biz liderimiz. Dünyada buna kanarsa yok. Yani bu mahtanışımız, bu narsan domla açışımız gereği de. Açışımız gereği, bu öz. Yani bir de tamamı var. İnternet çıkışlarda ben bir hekimatta ait vardım. Bu fakitte açıp koyuşumuz gereği de, fakitte açışımız gereği. Bir de kızını ötekem tarlıken bu miydi de? Bana karab durayım. Biz cüdeyen köpçelerde, maktablarda, yığılışlarda, televizyonlarda, radyoda, milli gurur, millet hakkında gitken de ne bana oyluyoruz? Bana bizde şimdi bir büyük şairlerimiz, Alişer Navoiy gibi, yakımız, alımlarımız, Biruni, İbn Sinalar bu gene, min yıl devamında değil. Yani bir de bir de kızık fakirte aytanlar, ne Özbek sıfatı da. Bir de bana karab durayım. Agar da Al-Xorazmiy bo'lmaganda, Al-Xorazmiy algebrani asoschisi hisoblanadi. Fanda yaratgan olim bo'ladi. Ana shuni algoritm hisobiga hozirgi kompyuterlar ishlayapti, hozirgi telefonlar ishlayapti. Mana shuni 1250 yil oldin Al-Xorazmiy janoblarini nimasi qo'ygan. O'zbek tuprog'ida yaralgan, tug'ilib katta bo'lgan olim. To'g'rimi? Endi qarab turing.
Bunaqa olimlar, bunaqa insonlar 1000 yilda bir tug'iladi-da. Mana endi shu 1000 yilda bir tug'ilgan ikkinchi odamni sizlar ko'rib turibsizlar. Professor Ibrohimjon ustozimiz dunyoda fan yaratgan, kimyoda mana tovarlar kimyosi degan fan yaratgan olim. Dunyoda 7 milyon odamni ichida hali yo'q bunaqasi. O'zi tirik odam, mana turibdi fan yaratgan odam. Agarda biz bizning o'rnimizda armanmi, o'rismi, yevreymi boshqa bo'lganda allaqachonda 10 barobar qilib Nobel mukofotiga tavsiya qilgan bo'lardi. Mana mana shu odam fanda asoschisi. Mana shu fan bo'yicha butun dunyoda tan olindi tovarlar kimyosi. Hozir ilmiy ishlar qilyapti, fan doktorlari, fan nomzodlari va hokazo amaliyotda bo'lyapti. Undan tashqari bu fanda hisobiga milliardlab so'mlar bizda iqtisod qilinyapti O'zbekistonda. Tushunyapsizmi? Mana endi bitta narsani aytaveraman. Yana takrorlashda men xohlayman. Qadriga yetishimiz kerak. 1000 yilda bir tug'iladi bunaqa insonga 1000 yilda bir tug'ilgan odamni ko'rib tursizlar. Mana shuni O'zbekistondagi mana xalqimizga aytaman, o'zbek xalqiga aytaman. Bir zamonda yashayotganim bilan mana shunday bir insonda bir hamkori, bir shogirdi sifatida yashayotganimdan faxrlanaman. Men juda ham xohlayman shu domlamizga barakali umr bo'lsin, umrlari ko'p bo'lsin, bizga bosh bo'lsin. Men o'ylaymanki, juda ham orzu qilaman O'zbekistondagi birinchi Nobel mukofotini sovrindori shu Asqar domla bo'lsa. Rahmat, bu ham bo'lar. Mana bizga yangi oziq-ovqat qo'shilmalarini yaratishimizda, ixtiro qilishimizda va amaliyotga joriy qilishimizda O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligida tashkil etilgan Xalq tabobatini tibbiy ilmiy rivojlantirish markazi juda katta yordam beryapti. U yerda Jamshidbek Mirrahimov rahbarlik qiladi. Ular xolisona xalq tabobati bo'yicha oziq-ovqat qo'shilmalarini yaratish va tabiblarga amaliy yordam ko'rsatish borasida juda katta ishlarni amalga oshiryapti. Yo'ylaymanki, bu yerda ko'rsatilgan o'simliklar mana bu tabobat qomus kitobida bor, faqat ularning yangi konsentratlari olingan. O'sha yangi konsentratlari evaziga o'sha glitserin kislota bo'ladimi, kurkuma bo'ladimi yoki qorasedina bo'ladimi? Ularda hammasi o'sha yangi konsentratlar evaziga o'zini faolligini bir necha ming barobar oshirgan. Va shu hisobiga organizm immunitetini ko'tarish evaziga, organizmni himoya quvvatini kuchaytirish evaziga turli xil viruslardan himoya qilish imkoniyati yaratildi. Demak, O'zbekistonda dunyoda birinchi marotaba viruslarni oldini oluvchi, viruslarni organizmda rivojlanmasligini ta'minlovchi yangi oziq-ovqat qo'shilmalari yaratildi va xalqaro miqyosda e'tirof etildi, bemalol ayta olamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.